juda ham xavfli chaqqon va hech qachon o'lmaydigandek tuyuladigan jeki chan vav endi kitoblar maishiy texnika elektronika xarid qilish uchun bozorga borish shart emas ular o'zi uyingizga keladi asaxi nuqta uz sizning internet do'koningiz wow. bugungi qahramonimiz asli osiyolik bo'lib hozirda dunyo tan olgan yulduz jang san'atining ustasi komedik kunfu deb nomlangan butun boshli yangi kino janrini ixtiro etgan sharq kinosi va gollivud o'rtasida ko'prik bo'la olgan barchamiz sevadigan kinolarda rollar o'ynagan shuningdek ginnes rekordlari kitobiga ham kiritilgan shu paytgacha sinmagan biror suyagi qolmagan ishtirok etgan qo'shig'i esa yarim milliarddan ziyod marotaba yuklab olingan juda ham xavfli chaqqon va hech qachon o'lmaydigandek tuyuladigan jeki chan vav bu menmi ha buni aytish uchun ancha shug'ullandim yaxshimi ha zo'r yaxshi chiqdi lekin ba'zida odamlar oshirib yuboradi o g'aroyib qahramon jeki chan deyishadi men esa aslida oddiy odamman har bir filmingizda o'zingizsiz jeki chansiz boshqa obrazga kirishni istamaydigandek tuyulasiz mening o'zim eng yaxshi obrazman boshqa obraz yarashmaydi deb hisoblaysizmi yillar mobaynida men tajriba to'pladim deb o'ylayman rejissyorlarning so'ziga har doim quloq tutdim ular sen uni qilasan sen buni qilasan deyishardi barmog'ingni ko'tar deyishardi ular o'zingiz xohlagandek harakat qilishingizga qo'ymaydi siz xuddi qo'g'irchoqdeksiz shunda men yo'q dedim

bryusli vafotidan so'ng rejissyor menga faolroq bo'lish vazifasini topshirdi unda men o'n to'qqiz yigirma yosh edim bu haqida o'ylab ko'rmagansiz yo'q u paytlari aktyorlarni tanlab olish umuman boshqacha suratda o'tardi sen jang san'atini bilsang sen yulduzsan sen kel sen kel hammang kel, kel deyishardi unda qachon jeki chan bo'lib yetishdingiz o'shanda faqat bryusli muvaffaqiyat qozongandi va men o'zimga savol bergandim nega buning aksini qilmaslik kerak nega men emas o'zimdek bo'laman dedim jeki chan katta shijoat talab qiladi bu ha shuningdek prodyuserlarimni ham hissasi katta ular menga xohlaganimni qilishim mumkinligini aytishgandi mayli o'zgar Bruce Lee'dek bo'lmasang komediyaga o'tib ko'r Bruce Lee zarbadan keyin qilsa men o'zimni oddiy inson kabi tutardim xuddi yoshlikda ko'chada urishganlarim kabi bittasi keladi uraman ikkinchisini ham uraman uchinchisi keldimi qochaman kinoda ham xuddi shuni qila boshladik kinodagi barcha narsa o'z hayotimdan olingan shu haqida ozgina gaplashmoqchi edim chunki sizda maqsadlarni bajarish uchun kuchli iroda borga o'xshaydi maktab davringiz haqidagi fikringizni o'qib qoldim bunday degan ekansiz har kuni sahardan kechgacha mashg'ulotlarda qatnashardik men o'sha şey yillarda bor yaratuvchanlik va serg'ayratligimni shug'ullanishlarga sarfladim xo'sh sizga g'ayrat bag'ishlagan narsa nima edi menimcha murabbiy bizni shug'ullantirgan vaqtlarda bizni avvalambor tartibga o'rgatardi biz bitta rejimda shug'ullanardik to'xta Çashka, sekund, saat, o, va biz to'xtardik chashka choy qo'yardi mushtimizning ustiga sen turasan murabbiy esa gazeta o'qib o'tirardi sen turasan besh sekund bemalol turardik lekin yarim soato charchab qolardik ba'zida mana bunday qilardik va murabbiy to'xta derdi va chashkani mana bu yerga qo'yardi qiziqarli ekan-a? nimasi qiziqarli hozir gapirib berishga qiziq o'sha vaqtlarda juda azob edi bu murabbiy meni qanday urardi bilasizmi qanday mana mana bunday tayoq bo'lardi tayoq bilan a baqirish mumkin emasdi qo'lni qimirlatish yo yig'lash ham mumkin emasdi birinchisi oson kechardi mana bunday o'tirardim keyin u aytardi eslab qol keyingi safar bunday qilma keyin ikkinchisi uh oh, degan ovoz chiqarardim va u yana qayta urardi u 10 martalab urardi qayta va qayta men yig'lab yuborardim yo'q u esa ko'z yoshingni art yana qaytadan derdi ikki uch to'rt o'n men unga mana shunday nafrat bilan qarab turardim o'shanda undan nafratlanardingiz ha ulg'aygach mashg'ulotlar qadriga yetarkansan barchasi mana shu intizom tufaylimi? Menimcha ikkita narsa tufayli. Mening qobiliyatim va mening kino sahnasida unib o'sganim sabab deb o'ylayman yoshligimdan juda ko'p narsalarni ko'rdim nihoyat o'zimning qat'iy orzuyimga ega bo'ldim lekin sizda bundan ko'proq narsalar bor bo'lgan chunki suhbatdan oldin siz haqingizda ancha o'qib izlandim siz haqingizda shunday yozilgan birgina narsa bilan cheklanib qolmaydi har narsani bilishga intiladi kamera chiroqlar va ovozlarni ham o'rganib chiqqansiz buning sababi gonkongdagi film ishlab chiqarish sanoatida yashab qolish ancha mashaqqatli edi men 18 yoshda edim bor yo'g'i Gonkongdagi jang san'ati aktyorlaridan eng yoshi edim kamerachi mana bu yerdan tasvirga tushiramiz der edi qaysi obyektiv bilan olamiz 50 elliginchi bilan 50 elliginchi bilan yo'q 50 elliginchi bo'ladi ha xo'p bo'ladi 50 bo'lsa 50. va o'shanda men kamerani o'rganishga kirishgandim bu xuddi qo'lingizga urgan murabbiyingiz usulidek bo'libdi-da, siz o'rganguningizcha qayta va qayta urardi sizga nopisandlik qilgan kamerachida ham shunga o'xshash bo'lgan ha men hamma narsani o'rganib chiqdim kino sanoatini aytibman. 53 yilda kamera chiroq ovoz deyishardi men kamerani ishlatardim barcha narsalarni ishlata olardim bu yillar davomida men qila olaman deyishga o'rgandim o'zim uchun men montaj qilishni ham o'rgandim montajchining oldiga borardim bor men o'zim qilardim deya olardim montajchining oldiga borib turib mana bu kadrni qo'yaylik desam yo'q bu yaxshi kadr lekin men birinchi bilan ikkinchi kadrni qo'yaman deganimda yo'q yo'q derdi u ular mening aralashishimni xohlashmadi shunchaki keyin men orqaga qaytdimda tahrirlash mashinasini sotib oldim uyimda uni tushunish uchun buzib ham ko'rardim kesib ko'rardim hamma yog'ini. keyingi safarlardan esa ularga chetga o'tinglar tahrirlashni o'zim qilaman deydigan bo'ldim o'zim qilardim hammasini hatto musiqani ham o'zim tayyorlashga o'tdim avvaliga notalarni yozardim qachonki harakatlar bajarilsa derazalar parchalanib ketardi shunda nafas olardim sekin musiqa va yana urushishda davom etardik musiqa ham davom etardi musiqani harakatlarni tuzishdan oldin yozgansiz ha doim shunday qilganmisiz ha lekin hozir barchasi mi miyamda miyangizda ha endi bunga uncha ahamiyat bermayman o'zim uchun so'rab bilmoqchi edim jang ketadigan jarayon haqida o'zi qanday kechadi bu jarayon nimadan boshlanadi har bir kinoda o'zgachalikni saqlashga harakat qilaman ammo qanday shoshilinch kinosining birinchi qismi esingizda bo'lsa mana shunga o'xshash joyida urushgandim stullardan bemalol foydalansa bo'lardi salto otish yoki bunday qilish mumkin edi va mana bunday qilsa ham bo'lardi bemalol qaytish ham mumkin edi stulni bunday ko'tarib olish ham mumkin o'sha paytlar har qanday ishni qilaverardik shunchaki urishardik nega menga baqirayapsan jang sen nega menga qaraysan yana jang menga oxrayapsanmi tag'in jang mana shunday telbanamoq harakatlardan asta sekinlik bilan murakkablariga o'tdik o'sha vaqtlar ishongan barcha narsamizni ro'yobga chiqara oldik sakrab havoda uchta tepardim bugun esa yo'q 10 yil oldin 2 marta tepardim hozir esa bitta sakrab tepishni aytyapsiz ha havoda to'rttagacha tepardim ajoyib siz yugurib borib sakrashni nazarda tutyapsiz yo'q yo'q bunday turamanda uraman ha ha и потом to'rt uch ikki bir lekin tomoshabinlar ko'rishga ulgurmay qolishi mumkin chunki men jang davomida o'z tezlik texnikalarimni ishlataman odamlar harakatlarni sizdan ko'chirishsa nima qilasiz bu mening muvaffaqiyatimni bildiradi-ku. va sizni yana oldinga harakatlantiradi to'g'rimi ha shunday men komediya qilsam ular ham komediya qilishadi jangga urg'u bersam ular ham shunga o'tadi qanday qilsam bo'ladi deb o'yladim va xavfli harakatlarga o'tdi ha ularni ham aqli ishlaydi shunda mendan ko'chira olishmaydi ular mayli sen shuni qilaver biz o'zimiznikini qilamiz deyishdi men esa o'z yo'limda davom etdim hozir esa men tomoshabin yoqtirishi uchun emas balki o'zim uchun kino olaman agar kinoning odamlarga aytadigan so'zi bo'lsa shunisi yetarli men bu kinoni olaman mashhur odamlarni ko'rishganda ko'pincha havas qilishadi buncha omadli bo'lmasa deyshada, lekin siz bu muvaffaqiyatlar qayerdan kelganini bilmaysiz-ku. qanchalik qiynalishganini bilmaysiz-ku. hamma uxlagan paytda men oynaga qarab mashg'ulot mashg'ulotlarni bajarayotgan bo'laman mana bunga o'xshab mana bunday harakatlar bilan soat 6 da esa yana uyg'onish kerak va harakatlaring chiroyli chiqa boshlaydi yana qaytish va mashq qilish kerak bu ilonning boshi bu esa og'zi bu ilon tili ana shunday qilib yangi harakatlar yaratasiz keyingi Ki savolim kino sanoatiga komediyani qanday qilib olib kirganingiz haqida bo'ladi kinolaringiz boshqalarnikidan ko'ra qiziqroq bunga qanday erisha oldingiz men jangni sevaman lekin zolimlikdan nafratlanaman kinoda jang qo'llayapsanmi komediya ham qo'shish kerak shunda tomoshabin zo'ravonlikni unutadi men tomoshabinlardan juda ko'p narsa o'rgandim masalan tomoshabinlarga komediya juda yoqadi qo'pol hazillar ham doim komediyaning bir qismi bo'lgan masxarabozlik ha va bu sizga yoqardi ha chunki tomoshabinga bu ma'qul kelayotgandi biroq kino tayyorlashning juda ko'p yo'llari bor men esa tomoshabindan o'rganib kino tayyorladim qanday qilib kinoteatrlarga borib tomoshabinlar holatini kuzatdingizmi ha rostdanmi? ha poylabsizda ha, ha Agar komediya ko'ra turib tomoshabin mana bunday o'tirsa demak yutqazgan bo'lasan bunday kinolarda tomoshabinlar mana bunday harakatlar bilan qimirlab turishi kerak mana shu muvaffaqiyatli film bo'ladi ajoyib suhbat bo'ldi rahmat katta rahmat sizgaham jeki chan bilan vaqtimizni maroqli o'tkazdik e'tiborli va juda ham shiddatkor aqlli va xushchaqchaq suhbatdosh jeki chan yoshligidan qat'iy intizomga amal qilgan menimcha uning diqqat e'tiborli va maqsadga intiluvchan ekanligiga shu sabab bo'lgan u o'zining xislatlarini yuksaltirishda boshqa birovlardan emas balki o'zining tabiiy qobiliyatlaridan foydalandi